azizlar, assalomu alaykum. Tinchmisizlar, omonmisizlar? Xabaringlar bor, shu 2 kun oldin yangi qo'shiq, yangi klipni sizlarga havola qildik YouTube'da. Va ko'rib turibman, 2 kunda 1 milliondan ortiq odam ko'ribdi. 33 mingdan ortiq odam like bosgan. Juda ham ko'p izohlar kelgan va barchangizdan juda ham minnatdorman. Alloh rozi bo'lsin. Sizlarni shu internet tarmoqlarida, Instagramda, YouTube'da menga qoldirayotgan xabaringlarni, izohlaringlarni birma-bir o'qib chiqishga harakat qilyapman. Sizlarga yoqqanidan boshim ko'kka yetdi. Juda ham xursand bo'ldim. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Inshaalloh, Xudo xohlasa, sizlarga tayyorlab qo'ygan yangiliklarim juda ham ko'p, juda ham bisyor. Hammasini endi sekin-sekin sizlarga havola qilishga harakat qilamiz. Bor bo'linglar, omon bo'linglar. Sizlar borsizlar, biz bormiz. Sog' bo'linglar, rahmat.